Amerika'da tekin uyumoqchi misiz? Demak bu programma sizga deyarli tekin, to'liq tekin olish qiyin-ku, lekin tekin uylar ham bor. Men sizga aytayotgan bu programmaga mana bu hukumat, Biden hukumati 2019-yil 5 milyard dollar ajratdi. Ya'ni o'sha rivojlantirish uchun uylarni, mana bu aholini Amerikadagi turmush darajasini ko'tarish uchun va 2021-yilda yana qo'shimcha qaror qabul qildiki, uni 15 milliard dollarga ko'tarish to'g'risida. Tushunyapsizmi? Mana shu uylar olish bo'yicha. Endi hozir prezidentlar almashyapti, endi yana yangi qaror qabul qilinayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun albatta saytdan tekshirib ko'rasizlar. Endi bu yerda u closing fee deydi. Closing fee ni umuman to'lamaysizlar, ya'ni closing fee ga o'sha 17500 beradi, 10 ming dollar down payment ga 20 beradi, obshi 10 ming qo'ysalaring 27500, 17500 ga 10 ming ni qo'ysalaring 27500 bo'layaptimi? 27500 puldi prosta tak beryapti, ya'ni o'sha 15 milliard dollar ajratgandi. Tushunyapsizlarmi? O'sha uchun bu ajoyib programma topshiringlar, uy olinglar, Amerikada uy quringlar, tushunyapsizlarmi? Kurtoy programma, morgi jagar olgan bo'lsalaring Bank of America bermasligi mumkin. Bank of America o'ziga customerlarni, ya'ni qiziqtirish maqsadida qilayotgan bo'lishi mumkin. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun mana shu uyni sotib olishga harakat qilinglar imkon qadar. Agar siz Amerikada uy sotib olmoqchi bo'lsangiz, hozir men sizga mana bu foydali videoni qilaman yoki uy qurmoqchi bo'lsangiz ham bu foydali video bo'ladi. Endi uy qurmoqchisiz Amerikada juda ham foydali tomonlardan bittasi hozir Bank of America'ning 17500 dollar programmasi chiqqan, ya'ni o'sha 17500 dollargacha siz bemalol mana shunaqa programmadan foydalanib, down paymentini 17500 gacha qo'yib turib, masalan, u aytadi Bank of America'ning o'zi aytadi-da, sen mana shuncha pul qo'y, bizaga senga deydi, umuman deydi, bu qarzni deydi, qaytib to'lashing shart emas, prosta tak olib turib uyni qursang bo'ldi deydi-da, prosta tak tekin uyga o'xshab qolyapti. Lekin down payment qo'yasizlar, primerni o'sha sizning moddiy ahvolingizdan kelib chiqqan holda o'sha belgilab beradi-da Bank of America'ning o'zi. Agar siz Bank of America'ni kredit kartasini yoki debit kartasini agar ochmagan bo'lsalaring, albatta ochishlaring tavsiya qilib qo'yaman. Chunki hozir mana ko'rayotganlaring bu odamlar uy quryapti mana shu yerda. Sizlarga to'liq maslahatlarni berib boraveraman hurmatli yurtdoshlar. Endi mana bu to'liq bitgan tomoni mana uy qurilishda qarang, dupleks uy quradi ko'plab bu yerda. Apartmentga o'xshagan town home'lar ham quradi bu yerda. Tushunyapsizlarmi? Bu foydali tomon ko'p juda ham. Odamlar uy qursa agar. O'sha Bank of America prosta tak uyni qurdi, o'sha uyda yashaver degan ma'noda uyni sizga qurib beryapti, to'g'rimi? Mana prosta siz o'sha aytganimdek mana bu uylaringiz bityapti, taxtadan qilindi, to'g'rimi? Taxtadan qilyapti. Amerikada odatda shunaqa taxtadan qilinadi-da. Bityapti, keyin siz bityotganda sertifikat of occupancy degan sertifikatni olasizlar va uyni ichiga kirib borasizlar. Bungacha esa uyni olganlaring bilan kirib bora olmaysizlar. Endi Amerikada uy qurish arzonmi degan savolim tug'iladi albatta. Ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda, hozir men sizlarga aytaman, ko'p yurtdoshlarimiz ham Amerikadagi o'zbeklar ham hozir paytda uy qurishga qiziqyapti, juda ham Amerikada, chunki juda ham chiroyli chiqyapti, ajoyib bo'lyapti, yashash uchun tinch. Mana bu yerlarda yashash uchun juda ham tinch muhit borda. Va yaxshi muhit, toza havoligi uchun ham harakat qilishyapti. Bu uylarni foydali tomoni qayta qurib, qayta buzish oson va tabiatga foydali. Tabiatni zararlamaydi, yon atrofni zararlamaydi. Shundan kelib chiqqan holda bu uylar qurilyapti hozir paytda. Ha, qaranglar. Ajoyib. Mana shu uyni qurishga hozir primerni mana shu uyni kattaligi 1 gektarda uyni yerlari bilan, atrof bilan, tushunyapsizlarmi? 1 gektar. Bu yerda ikkita hovli bo'ladi, ikkita hovli. Duplex house deydi, duplex house. Bo'ladi o'sha primerni hozir bunga qurish uchun 500 ming ketyapti yerni sotib olib qurguncha. Endi bu hozir bitgandan keyin yo bunda ikkita yo'l turadi. Yo ijaraga berib yuborish kerak, yo bo'lmasa o'sha ijaraga berdi deganda yoki Airbnb ga qo'yib mehmonxona sifatida qo'yib qo'yish kerak, yoki bo'lmasa ikkinchi yo'li o'zingiz yashashingiz kerak. Lekin agar siz boyagi Bank of America'ni 17500 dollarlik down payment bilan, ya'ni pulini olsangiz, down payment bilan qaytarib berilmaydigan qarzni olsangiz,
qarz deyilmaydi, endi qaytarib berishingiz shart emas. O'sha siz prosta tekshirib chiqadi ular, o'shanga mosmisiz yoki yo'qmi. Olsangiz sizga bu uy prosta tekinga qolib ketyapti-da. Unda siz kriteriyalardan bittasi 1 yil mana shu uyda ichida yashagan bo'lishlaringiz shart. 1 yil ichida yashab, mana shu uyga soliq to'lab, dokumentlarni qilib, masalan, HOA deydi. House owner association bor. Ya'ni mana bu yerlarni, mana shu mahallani, masalan, mana shu mahalla deb oladigan bo'lsak, 4-5 ta uy bo'ladigan bo'lsa, o'sha uylarni mana bu tozaligi, mana bu ko'k o't, yashil o'tlarni mana bu uylarni yon boshidagi tozalik, shunaqa narsalarga javob beradi, tushunyapsizlar? Mana 1, 2, 3, 4 ta. Mana bu apartment sifatida qurilgan 4 ta hovli. 4 ta hovlida 4 xil odam yashashi mumkin. Xohlasa, lekin bu uylarni asosan egasi o'sha aytib o'tgandek bitta odam bo'lishi mumkin yoki bo'lsa bir nechta odam. Lekin ko'p hollarda mana bu uylarni egalari men hujjatlarda ko'rganman. Chunki men o'zim huquqshunosman. Property law bo'yicha ishlayapman hozir va real estate bo'yicha ham uy oldi sotishini hujjatlarida ko'p ko'ryapman. O'sha masalan kimdir hujjatlarni almashtirayotganda uni nomidan buni nomiga ismlar almashtirayotganda albatta o'sha ko'rasiz. Asosan katta-katta property ownerlar olatdan keyin uyni katta-katta uylar olatdan keyin joylarni olib turib industrial zonaga yo'lmasa nimalardir zonalarga aylantirib yuboradi. Tushunyapsizlarmi? Mana bu yerda kamera turibdi, ko'ryapsizlarmi? Mana qaranglar. Now it lit. Bu tomonga o'tish mumkin emasmi deyman-da. Qaranglar, qurtoy joylar ekan. Mazza qilasizlar. Mana bu uylar ko'rganingizdek, mana bu tomonda tog'ni tepasida joylashgan, lekin men tog'ni tepasidan uy olishni maslahat beraman albatta. Albatta. Shu tomondan uy olsalaring zo'r chiqadi. Mana bu tomondan tepadan ham olsalaring uy ham zo'r, lekin uncha anaqasi yomon. Pastdan olsalaring suv bor-ku, pastga qarab oqadi-ku, o'sha uchun u tomonlar bo'lmaydi. Endi House Owner Association mana bu ko'chalarga tozaliklarga pul yig'adi. U mana shu sizni kluchingiz bo'ladi. Ularda kluchingiz ham bo'lishi mumkin, lekin ular sizni ogohlantirib uyni ichiga kirishga haqqi bor. Ogohlantirmasdan kirmoqchi bo'lsa yo'l qo'ymanglar, kirgizgani qo'ymanglar Amerikada. Chunki xat yuboradi. Masalan, siz arendaga Amerikada turmoqchi bo'lsangiz ham xat yuborish kerak-da. Siz masalan, uyni egasi u bo'lgan bilan uyni ichiga prostatak o'zidan-o'zi kirib kela olmaydi hech kim. Bu yerda siz turibsizmi, qo'l qo'ygansizmi, kontraktda yozilgan. Kontrakt ichida sizda ruxsatingizsiz kelib kira olmaydi. Agar kirib kelmoqchi bo'lsa, email yuborish kerak sizga. E-maillaringiz bo'lish kerak, sizga qo'ng'iroq qilish kerak, kontakt qilish kerak va sizga qo'ng'iroq qilgandan keyin kirib kelish huquqi bor ular. Endi bu programmani YouTube chiqishingiz uchun o'sha tekin uyni olishingiz uchun Amerikada siz educationi bor, o'sha Bank of America'ning educationi bor, o'sha educationda to'lab to'liq o'tishingiz kerak. Bu educationda bemalol darslarni olishingiz kerak, belgilangan darslari bor-da. Buni o'tganingizdan so'ng sizga o'sha qualification sertifikati beriladi va sizga o'sha uyni qurishingiz uchun muhim jarayonlarni bajarishga ruxsat beradi. Masalan, u yerda 11 ta qadam berilgan. 11 ta qadam bajarib chiqish kerak. 11 ta qadam bajarmasangiz sizga uyni qurishingiz uchun bermasligi mumkin bu pulni, chunki ularni o'zini shartlari bor. Chunki siz Bank of America'ni katta bir mijozi bo'lishingiz kerakda. Agar mijozi bo'lmasangiz, ular sizga shu narsani yaratib bermasligi mumkin imkoniyatlarni. Tushunyapsizlar? Mana Amerikadagi sharoitlar shunaqa. O'shanday tekin uy olishni istaysizmi? Demak, bizni kanalimizga podpisatsiya qilib qo'ying. Biz sizga to'liq ma'lumotlarni berib boraveramiz uyni oldi sotish bo'yicha va uyni oldi sotish bo'yicha shunaqa ma'lumotlar kelyapti. Uylarni sotayotgan paytda yuristlar, ya'ni advokatlar tekshirib chiqadi-da. Ularda kluch bo'ladi. O'sha kluch orqali siz u uyni necha marta kim olgan, kimni nomidan o'tgan, fraud, ya'ni yolg'onchilik bo'lganmi, yo'qmi, aldab sotayaptimi uyni, hujjatlari to'liq qonuniylashtirilganmi yoki qonundan tashqaridanmi, shu haqida ham ko'rib chiqadi. Ularda shunaqa aksiz bor, hokimiyatga boradi. U yerda hokimiyatda prokuraturani bo'limlari bor, o'sha hokimiyat binosida-da. O'sha binoda keyin bular to'liq aytib o'tadi.